Dilşod. Ha. Bugun meni geldim ha. Hozir bo'ldi lekin. Hozirdi. Sanjar, qaruvchi suv olib chiqmadi u. Nami chiqib ketdinglar. Voy. Bugun meni geldim ha. Sizga. Bugun meni geldim. Sizga. Hop. Sanjar. O. Demi? Demi? Ha, kalti bering. Men kalti berdim kecha, bugun ham beraman. Ha, bugun kalti berasiz. Uyga pishqon ketasiz. Ondan chapdan tepadan pastdan 1 2 3 4 aper kod. Ushading. Hozir mashinada yurish. Qalar? Eshikni ochib beraman mana. Qalar qilib 12 kilo yetdi. Eshikni ochib beraman, keling. Pishqon. Pishqon ketasiz. Kasti ketsam olmaydi. Yo'q. Pishqon ketasiz. Ratlak men sizga arttirdim. Yaxshi emas. Talablariga binoan Sanjar Farday bugun pishqon ketadilar. Tortes, ochtiring suvni, bari. Knopkani bosib qo'ying. P dami nima deb turibdi ana? Ha, xarak qo'yinima? To'xtay oldirib olib qo'yib yetdini. Zavod bo'ladi yoningda. Yo, men mashina bo'lsa, oldiga qarab turing. Bo'ldi. Ha, bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani, bitta gapni aytmoqchiman. Ota va bolamiz ham maqola to'g'risida gaplardimi? Ha. Bitta shunaqa do'sting bo'lsa, dushmanni ham kerak yo'q. Ya. Ertaga mashinadan ichdi. Yo, yo, yo. Uyga borib, video qilib, mana men keldim. Abror, xavotir olma, hammasi yaxshi. Men qachon boraman? Bugun qo'yish kerak. Video qilib, menga jo'natib yuborasiz. Men keyin qo'shib bunga montaj qilib tashlab yuboraman. O'zi kim bu? Men hozir Abror o'rtog'iman, chunki men uyga yetib olishim kerak. Buni keldi mashinada. Problema bu. Buni keldi. Qani qulplanim. Nima qulplanmayapti? Oynasi yopilmayapti. Oynasi bo'ldi, yopildi. Bo'pti Sanjar. Gaplashamiz. Uyga bor. Telefon qo'y. Taksi ham mumkin emas. Yo'q. Lekin erkakcha o'yin bu. Bo'ldi. Dilshod mashinani shunda olib borasan endi. Maylimi? Ketyapti. Ketyaptimi? Ha. Taksi, taksi ushlash yo'q-a? Yo'q, pulim mashinada qolgan. Zakrit. Yo, nima qilamiz ozgina? Ana qilib boramizmi? Nima qilib boramiz? Ozgina. Yo, endi bugun sani kelyapti. Odam rostdan ana qilarmikan? Yetolarmikan? Yetoladi. Nima yetolmaydi? Sportsmen bola. Bu ichmaydi, chakmaydi. Ozgina kuzatamizmi? Oke, taksi kerak emasmi? Ertaga kiramiz mana yalam 10 klient pishkom soliq uchun foyda ozaman. Menda yana anaqala bor. Anti virus. Sanjar atak men sizni o'ylab qolmadim. Yurish kerak pishkom. Faqat mashinada yurish kerak emas. Bitta gapdi. Ertaga kimga keldi? Ertaga sizga keldi. Ertaga meni keldi. Bo'ldi. Bugun meni keldi. Sanjar, xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lishga ko'rsatuvdan xafa emasman. Podarka yo'q, uzr. Bo'l. Ketdik biz uyga endi. Assalomu alaykum hammaga. Mana men uyga yetib keldim. Mana mashina pulchib tin turardi. Mana shunaqa bitta do'stim bo'lsa, dushmanni ham kerak-ku. Lekin men rostda o'ynayapman. Shuni bilib olinglar, ertaga meni geldim. Man undan ham qiziq, qiyin voqea o'ylab qo'yganman. Biz ko'ramiz. Uyim keldi. Lekin Abror baxtiyorchiki, zondan so'rab qo'yganman. Ertaga meni geldim.